Assalomu alaykum. Simental Uz kanali obunachilari. Bugungi sizlarga taqdim etadigan videomiz toza qonli 100% sher sut sigirlarni bolalaridan bo'ladi. Onasini ham sut ko'p. Xo'p, 14 oylik. Sotib olmoq bir o'tamiz. Massasi 500 kilo atrofida живой. Juda ham sifatli, chiroyli buqalardan. Laqabi Simba. Sotiladi. Naslchiligiga zot olish uchun judayam zo'r tanlovni bilaman bu buqani. Orqalari ham mana hamma yoq joyida. Narxi ham osmonda bas. Narxi 20 million. 500 kilo atrofida. Bu bunaqa buqa go'shtga hisoblanmaydi. Juda yaxshi bilasizlar ana. Ishqbozlar telefon qila olasizlar. Xo'p, vaksinalar qilinglar. Sibirskiy va Qorason, yashur bo'lmagan. Bilgi shu og'ir kelgan yilda ham umolimiz yashur bo'lmagan. Juda ham ehtiyotkorlik bilan, mehr bilan boqilgan. Onasini ustiga to'ygan, 8 oydan ortiq onasini emgan. Birinchi qorin sigirni bo'lamiz. Agar kimga qo'shilik zot olish uchun yoqqan bo'lsa, Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Oqbo'rida. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Besh yuz kilo atrofida 14 oylik. Endi boshlaydi saklashni molga. Lekin yaxshi. Xo'p, yana qaytarib o'tib ketaman. Qonini bemalol o'sha shu kasalliklarga qarshi bemalol tekshirib olasizlar. Unisiga garantiya beramiz. Juda yuvosh. Simba. Ikki ming yigirmanchi yil 6-5 yanvarda tug'ilgan. 15 oylik, 14 oydan 15 oylik bo'lib qoldi. Birinchi qorin sigirni bo'lasiz. Bu nomerini ham ko'rsatib qo'y. Ha, bu boshqa ekan. 45 nomer. Narxi 20 million, ozgina kam bu. Kimda qanaqadir savol tug'ilgan bo'lsa, kommentariyada kutamiz. Xo'p. Oyoqlarini ko'radi. Hamma joyda. Bular adam bilan sotmagan. Bular o'zimiz chorvalar. Keyinroq boshqacha bir video qilamiz bular to'g'risida. So'ng bo'y. O'chir ovozingni.